Äwel gidiň kod ýarama kod aýt diýen gep tamam bolupdy, ölüpdi. Hundanam Dumyamana çykypdy. Muňa garaňlar. Tasdyklyman diýen sözüni aýtsaňyz boldy eken, aý. Hawa. Мы берем голосовое подтверждение для того, чтобы понимать, что в течение 3 дней вам будет удобно получить приз. Milli Bank, Üzüm we hakeza diýen firmalardan çykdyk. Siz подарок utup aldyňyz. Kuryer nere alyp barsyn diýdi. Falan ýere dese, men dogry düşündimmi? Falan ýere alyp baryşy gerekmi dese, hawa deseňiz, tasdyklyman şu narsani dogry tushunganimni deng deydi. Tasdyklyman deseňiz boldy, adyňyza mikrokredit alyp bererler. Owazyňyzdan foydalanib bizlarimizni xodimlarning orasida 5 odamga telefon keldi. Hozirgi kunda aktual muammo bo'lib turibdi. Tez tarqatinglar lekin, tez tarqatinglar. Kartochkadan pul yechmaydilar endi. Adınıza рассрочка shakllantirib beradi, kredit shakllantirib bankdan. Yomon narsa. Uning uchun yoki MyGo'mi shundan adıma kredit olishni to'xtataman, o'tkazataman deb ilib qo'yish kerak. Shu vajni aytib qo'yinglar lekin. In plusga kelsangizlar, o'zlarimiz ilib beramiz. Mutmi pulmi? Mut og'a. Misol ota-onalar, yoshi katta odamlar tushunmaydi u narsani. Da. Kelinglar, shular mutini ilib beradi, adingizga kredit olib bo'lmaydi deb beradi. Sumni tenda in plus. Kechki soat 11 gacha ishlaydi. O'sha nat bo'lib kelsangiz ham bo'laveradi uni. Поддержка etib. Shunga targ'ib etib bering deb ben chaqirdilar, sizlar aytib turibman. Hammaga tarqatib qo'yinglar. Tasdiqlayman degan so'zni ishlatmanglar lekin. Подтверждаю, tasdiqlayman va hokazodan so'zlardan foydalanishni harakatini qiladilar. Shu so'zni ayting, bu majburiy desa ishlatmanglar. In plus sumni tenda.